Gaz analizator. Hammasi ishladi. Hammasi chelayapti, hammasi ishlayapti mana. Gaz ballon bilan maxsus tekshiryapmiz. Endi buni o'chiramiz mana. Mana. Gaz klapani o'chdi, hammasi mana pastga tushdi, kranni o'chdi mana. Gaz ketmaydi endi. Buni hidini sezib, gazni hidini sezib, bu o'chiradi krandan. Gaz kelmaydi. Mana shuni hamma uylarga qo'yish kerak. Gaz plitaga oldidan, qayerda gaz bor, gaz pechkami, hammasiga qo'yish kerak bularni. Mana bu yerda hamma zapchastlar bor mana. Mana shuni hozir olib ketyapmiz bu yerdan Pavorot obulgaz to'g'risiga. Pavorot obulgazning to'g'risiga gaz zapchastlar bor, hamma narsa bor mana bu yerda mana. Gaz счетчикdan boshlab, mana GRP deysizmi, mana gorilka deysizmi, ekonom gorilka deysizmi, mana bu yerda gaz plita zapchastlari deysizmi, mana bu yerda mana ukrainskiy pechka ehtiyot qismlari, gaz mana bu nima edi bu? Mana kolonka ekan, mana bu kolonka ehtiyot qismlari, bu eranskiy gazni ehtiyot qismlari. Mana bu yerda hamma narsa bor, mana gaz analizator, mana reduktorlar bor, kichkina, katta. Mana bu счетчикni oldiga qo'yadi, gaz manometr, hamma narsa bor. Mana chiqamiz. Mana bu yerda mana obulgaz to'g'risiga mana podvalchaga. Bunisi emas, mana ikkinchisi mana shu. Obulgazni to'g'risiga podvalchaga kirasiz, hamma zapchastlar bor. Anvar magazinning egasi. Navruz sotuvchimiz. Bemalol kelaverasizlar. Ular.